بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان آية بركاتنا برشة مسلمان لرمزجة مبارك بات إتمنس الله سبحانه وتعالى بو آينة برشة لرمزجة غنيمة آية قلسن نصرت آية قلسن رحمة آية قلسن مغفرت آية قلسن تاريخ إسلام تاريخ ده musulmon ummatining barcha yaxshiliklari, nusratlari, foydalari asosan Ramazon oyining tarixiga bog'liq ekanligini tarixchilarimiz aytgan. Xususan Qur'oni Karimni ham nozil bo'lishligi Ramazon oyida, Qur'oni Karimdagi oyatlarni eng yuksak ma'nolariga amal qilishlik va nusrat oylarini ro'yobga chiqishligi ham Ramazon oylarida sodir bo'lgan. Bugungi kunda musulmon ummatining yer yuzidagi barcha xalqlari bu Ramazonda tarix shon sharaflariga qaytadan erishishlarini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Barchalarimizga bu oydan yaxshi g'animatlar olishligimizni Alloh taolo o'zi nasib etsin. Bu oyni taqvo oyi, Qur'on oyi, amal oyi, ilm oyi bo'lishligini barchalarimizga Alloh taolo o'zi nasib qilsin. O'tgan bu oyga yetib kela olmagan barcha musulmonlarimizni rahmatiga, mag'firatiga burkagan bo'lsin. Xususan ustozlarimiz, olim ulamolarimiz, dinimizga, millatimizga, yurtimizga, xalqimizga xizmat qilgan barcha ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Xususan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni ham o'zlaridan qoldirgan meroslarini bu oyda yaxshi o'rganib hayotimizga tatbiq qilib, oilalarimizda buni amaliyotini namuna qilib ko'rsatishlikni barchalarimizga Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.